Mana shogirdlar bilan keyingi obyekt keldim. Buni ham buzyapmiz. Boshlaylar, давай. Hammasini buzib tash. Bu xonani ham, u xonani ham, uch xonani ham buzib tashlaydi. Давай, boshla, давай, tez. Tezlash. Sen sen. Buzamiz. Pul demaydimi? Buzib tashlaymiz. Bunday qolmaydi, olmasiz. Buzib tashlaymiz. O'zingni ketavermaydi. Pulni bermay, o'yin qilib yuraveradi. Ammo men qachongacha qilasanlar ustalarga. O'zi tuzolmaydi, o'yladida. Mana orqadan qo'polaman onasi. Bir boshdan. Kommentariya ko'pchilik akfani sindir, kabellarni uzib tashla, santexnikani ham buzib tashla, rodbinni olib chiqib sotib yubor dedi. Rodbinni olib chiqib o'g'irlar sotadi. Keyin elektrikani misol men qilmaganman, santexnikani men qilmaganman. Akfani akfachilar o'rnatganda, u ustalarni ishini qadrlayman. Agar men o'zim o'rnatgan bo'lsa edim, qo'parib tashlaydim hammasini. O'zim qilgan ishni pulim bermasa, tillodan qildirmaydim, buzaman. Hech kimdan qo'rqmayman. Ha.